Assalomu alaykum aziz do'stlar, men Olim Shuhrat. Rossiyada yuridik maslahatlar YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugun 6-aprel migrantlar hayotda sodir bo'lgan voqealar va migrantlarga oid navbatdagi yangiliklar bilan tanishing. O'zbekistonlik bo'lgan yigitni o'g'irlab ketib, undan pul talab qilgan jinoiy guruh qo'lga olindi. Politsiya xodimlari tomonidan kuryerlik xizmatlari tekshirildi. Migrantlarni ro'yxatga olish, ya'ni registratsiya qilish masalalari bo'yicha yangi xizmat tashkil etiladi. 1-apreldan muhojirlar uchun yangi tartiblar joriy etildi. O'zbekistonlik yigitni o'g'irlab ketib, uni yaqinlaridan pul talab qilgan jinoiy guruh qo'lga olindi. 30-mart kuni 21 yoshli O'zbekiston fuqarosini do'pposlab o'g'irlab ketishgan. Akasi esa politsiyaga murojaat qilib, ukasini ozod qilishlari uchun 40 ming rubl talab qilinayotganini aytgan. 31-mart kuni gumonlanuvchilar qo'lga olingan va mana shu o'g'irlab ketishgan yigitni ozod qilingan. Bundan xulosa qilish kerakki, mana shu Rossiya Federatsiyasida bunday harakatlar qattiq taqiqlangan. Bu kimni hazillashib bo'ladimi yoki mana shu qilgan qilmishi uchun u yerga olib borib pul talab qilish bo'ladimi? Mana shu jinoiy javobgarlikni o'ta og'ir bo'lgan turlardan biriga kiradi va mana shu qilmishni sodir etgan kishilar Rossiya Federatsiyasida juda qattiq jazolanadi. Bu o'rtacha 5 yildan 10 yilgacha. Agar mana shu fuqaroga nisbatan qandaydir kuch ishlatilgan bo'lsa, 10 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilishgacha sabab bo'ladi. Juda harakatlar qilish qat'iyan taqiqlanadi. Sankt-Peterburg shahrida yana kuryerlik xizmatlari tekshirildi. 150 nafardan ziyod noqonuniy ishlayotganlar aniqlangan. Politsiya reydlari davomida har 3 kishidan 1 kishida hujjatlar tartibsizligi aniqlangan va bu kishilarni ma'muriy javobgarlikka tortish uchun politsiya bo'linmalariga olib ketilgan. Do'stlar, siz bo'lib turgan regionda holat qanday? Bu haqda video ostida izohlarda qoldirishingiz mumkin. Xudoga shukr, tinch. Yoki mana shu siz yashab turgan regionda doimiy politsiya reydlari davom etyapti. Mana endi Rossiyada fuqarolik yoki migrantlarni ro'yxatga olish, ya'ni registratsiya qilish masalalari bo'yicha отдельный xizmat tashkil etiladi. Bu xizmat Ichki ishlar vazirligining migratsiya masalalari bo'yicha bosh boshqarmasi negizida tashkil etilmoqchi. Shubhasiz, Rossiya prezidenti tomonidan ushbu farmon Rossiya Federatsiyasida migratsiya qonunchiligini yana ham izchil qilish, mana shu migrantlarni qiynab kelayotgan ayniqsa registratsiya muammosini yetarli darajada, sezilarli darajada bartaraf qilishga qaratilgan desam to'g'ri bo'ladi. Ya'ni vatandoshlarimizni qiynab kelayotgan mana shu migratsiya siyosatidagi ayniqsa registratsiya muammosi o'ylashimcha mana shu ro'yxatga qo'yishda u egasi bilan murojaat qilinganida yoki hostel, общежитие bo'lsin, shunda muhojirlar o'zlari ayblar bilan emas, balki mana shu ish beruvchilari yoki yashash joyi bilan ta'minlayotgan kishilarni yoki mana shu yerda registratsiya qilib berayotgan inspektor xodimlari tomonidan qo'yilgan xato bilan migratsiya ro'yxatiga qayd etilmagani yoki ma'lumotlar bazasida kiritilmagani ba'zi bir sabablarga ko'ra mana shu chet el fuqarosi mana shu ro'yxatga qo'yilmaganligi sababli aybsiz aybdor bo'lib qolayotgan vatandoshlarimizni ko'p kuzatayotgan edik. Ana endi mana shu farmondan so'ng o'ylashimcha ko'pchilikni qiynab kelayotgan muammo, registratsiya muammosi sezilarli darajada ijobiy tomonga o'zgaradi. 1-apreldan muhojirlar uchun Rossiyada yangi tartiblar kuchga kirdi. Aprel oyidan kuchga kirgan tartiblar soni 3 ta. Bularni birma-bir sanab o'taman. Birinchisi bu Rossiya Federatsiyasida Rossiya fuqaroligi olgan kishilar avval milliy guvohnoma bilan, haydovchilik guvohnomasi bilan imtihonsiz Rossiyani haydovchilik guvohnomasiga almashtirishga imkon bo'lar edi. Ana endi VNJ yoki Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirgan chet el fuqarolari milliy haydovchilik guvohnomasini Rossiya haydovchilik guvohnomasiga almashtirishlari uchun ekzamendan o'tishlari kerak bo'ladi. Ikkinchisi bu chet el fuqarosi Rossiya hududida 10 dan ortiq sim karta rasmiylashtirishi mumkin bo'lmaydi. Avval rasmiylashtirgan sim kartani biometrik ma'lumotlar orqali ro'yxatdan o'tkazib qo'yish kerak bo'ladi. Uchinchisi esa migrantlarning farzandlari maktabga kirish uchun rus tilidan imtihon topshirishlari kerak bo'ladi. Do'stlar, sizlarga tayyorlagan yangiliklarim shulardan iborat edi. Shu bilan yangiliklar o'z nihoyasiga yetdi. Shu o'rinda sizlarni Telegram kanalimga ham taklif qilmoqchiman.
Bu yerda mana shu hafta davomida sodir bo'ladigan kunlik yangiliklar bilan tanishib borishingiz ham mumkin bo'ladi. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr do'stlar, salomat bo'linglar.